tilshunos va qayiqchi bir kun mag'rur tilshunos sohilda turgan qayiqqa minib narigi qirg'oqqa o'tmoqchi bo'lib sohilda yo'lovchi kutib turgan qayiqchilardan biriga yuzlandi qayiq yaqinlashdi olim qayiqqa o'tirdi dengizni tomosha qilib ketayotgan olim qayiqchidan so'radi se hech nohu grammatika o'qiganmisan yo'q men johil bir qayiqchiman olim ey voh juda xafa bo'ldi demak yarim umring behuda o'tibi deya achinib qayiqchiga qaradi shu vaqt dovul turdi keyin dengizning o'rtasida chayqala boshladi qayiqchi butun kuch bilan xavfdan qutulish uchun harakat qildi bo'ron borgan sayin kuchaya boshladi qayiq esa cho'kish arafasida edi shu vaqt qo'rquvdan tir tir titragan olimdan qayiqchi so'radi ey har narsani bilgan olim do'stim suzishni bilasanmi yo'q javobini olgan qayiqchi vah vah sen umringni behuda sarflayapsan hozir butun umring ketdi chunki birozdan keyin qayg'im cho'kadi yaxshi bilginki bu yerda hozir nahu grammatik emas mahu ilm lozim agar mahu ilm bilsang qo'rqmasdan dengizga sakra dedi va hikoyamiz oxiriga yetdi agar kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang